Assalomu alaykum barcha-barchaga. Chorva olami obunachilari hamda ona bola sigir ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizni xonadondan ona bola sigirlarni chiqarishlikda davom etyapmiz. Ona bola so'ragan juda ko'p bo'lyapti, shuning uchun faqat ona bola qo'yyapmiz akalar. Hafta kuniga yakshanba 2026-yil 15-mart sanasida sizlar uchun bugunga bir dona ona bola sigirimiz bor akalar. Xo'p, yeb ichishiga, tanajoni sog'ligiga, aybi nuqsi yo'qligiga, hamma joyiga garantiyasini beramiz. Havodan yuqadigan kasalliklarga garantiyasi yo'q, boshqa hamma joyiga garantiyasi bor. Mana ko'rib turganlaringdek bizda hech qanday unday kasallikdan alomati yo'q akalar. Bola ham sog'lom, ona ham sog'lom akalar. Bolasi urg'ochi mana akalar. 3 kunlik buzak, bolasi urg'ochi. 3 kunlik bo'ldi mana. Bola ham yaxshi akalar. Bellari mana. 3 kunlik buzak. Xo'p, akalar. Suti 4-5 litr sutni xotirjam beraveradi. 4-5 litr sutni xotirjam beraveradi. Yuvoshligi yuvosh. Tepmaydi, suzmaydi. Zotini so'raganlarga zoti gibrid akalar. Zoti gibrid. Mana akalar. Bo'yi 1.20 onasini. Kurachi ikkita, birinchi bolasi akalar. Narx qulay. Bitta bo'g'ozini ham bermaydigan pulga beraman akalar. Narx qulay kelgan, qulay beramiz. Narxiga akalar 24 million kami bor ona bolani. Qalay narxi akalar? Bolasini qo'shma emas yo boshqa emas. Mana bola o'ziniki akalar, bola ham sog'lom mana. Mana akalar. Mana. Bolani ko'ryapsizlar. Mana yuvoshligini ham ko'rsatib o'tib ketay akalar. Yuvoshliklarini ham mana. Sho'rasizlar qimillamaydi. To'tala yelini ham ishlaydi mana akalar. Sog'lom, oyoq ko'tarmaydi umuman. Ko'ngilni to'q qilinglar hamma joyiga. Garantiyasini beraman akalar. Xo'p, aka ukalar, bu molimizni narxiga 24 million kami xayri bor. Kimga yoqsa 95li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkasiga o'ylanmaysizlar, vodiy bo'ylab besplatno. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar akalar.